Xo'p. Azon aytilganda la ilaha illalloh aytiladiki oxirida. Ana shunda jo'r bo'lib aytish hozir ba'zi bir joylarda urfga kirib ketyapti degan. Shunda imom telefon qilib so'rayapti. Ana shuna so'zi yaxshimi? Yoki yomon bo'lsa, buni yomon deb olamiz. Agar yaxshi bo'lsa, yaxshilik dalili nima degan ma'noda savol so'raymiz. O'zi ozondan keyingi zikrlar bor. Har bir ozonda o'sha ozon kalimalarini qaytarish zikri bor. Rivoyatlarda bu kelgan. Oxirida duo haqida bor. Ozondan keyin duo ijobat. Bunga o'xshagan gaplar bor. Endi shu gaplar orasida la ilaha illalloh oxirida aytilgan uchun shuni takrorlash. Odamlar jo'r bo'lib aytayapti. Shuni bildirish uchun oldin ta'lim sifatida qilingan, bir paytlar qilingan. Lekin hamma shu la ilaha illallohni ozonni eshitib turganligini bildirish uchun aytayapti. Misol uchun ozon eshitib turibmiz biz, oxirida la ilaha illallohni aytayapmiz. Buni sunnat shu demasa zarari yo'q. Sunnatmi? Sunnat hamma jo'r bo'lib aytishi sunnat desa, unda dalil talab qilish kerak. Sunnat emas bu, biz hammamiz aytayapmiz desa, aytaversin. U ta'lim yuzasidan aytilyapti. La ilaha illallohni aytishlikni yomon deb bo'lmaydi. Faqat o'shani sunnat deyishlikni tanqid qilish mumkin ilmiy asosda. Tushundingizmi?